Kuni kecha Ellikqal'a tumani markaziy o'yingohida Karate Do ITKF o'quv seminarining ochilish munosabati bilan tadbir o'tkazildi. Tadbirda Ellikqal'a tumani hokimi Seydamat Seydalimovich Avezov, Osiyo ITKF Karate Do Federatsiyasi prezidenti Ibrohim Ali Muhammad Al-Bakir, Osiyo ITKF Karate Do Federatsiyasi direktorlar kengashi raisi Doa Shavke Monamet El Sayed, Qoraqalpog'iston Respublikasi Sportni rivojlantirish vaziri Rustam Kazakov, O'zbekiston Respublikasi Karate Do ITKF Federatsiyasi rahbari Shuhrat Qo'shmurodov va soha vakillari, shuningdek, sportchi yoshlar ishtirok etishdi. Tadbir boshida Osiyo ITKF Karate Do Federatsiyasi prezidenti Ibrohim Ali Muhammad Al-Bakir tantanali kutib olindi. Misr davlatidan tashrif buyurgan Osiyo ITKF Karate Do Federatsiyasi raisi Ibrohim Ali Muhammad Al-Bakir Ellikqal'a tumaniga tashrifidan asosiy maqsad ITKF Karate Do bo'yicha tumandagi sport to'garaklari shug'ullanuvchilariga o'zining mahoratlarini o'rgatish va yoshlarni sportga bo'lgan qiziqishlarini oshirish hamda ushbu sport turiga yoshlarni keng jalb qilishdir. O'tkazilgan master-klass boshida davlat madhiyalari yangrab o'tdi. Tadbir boshida tuman hokimi Seydamat Seydalimovich Avezov so'zga chiqib, tumanda sport sohasiga qaratilayotgan e'tibor va tumandagi sport sohasida erishilayotgan yutuqlar haqida alohida gapirib o'tdi. Shuningdek, Ellikqal'a tumani hokimi Seydamat Avezov Osiyo ITKF Karate Do Federatsiyasi raisi Ibrohim Al-Bakirga respublikaning eng chekka tumanlaridan bo'lgan Ellikqal'a tumaniga tashrifi uchun minnatdorchilik bildirib ham o'tdi. Shundan so'ng Osiyo ITKF Karate Do Federatsiyasi raisi so'zga chiqib, u ham o'z navbatida mehmondorchilik uchun minnatdorchilik bildirib, O'zbekistonda, xususan tumanimizda mazkur sport turiga e'tiborning juda katta ekanligini ta'kidladi. Va 3 kun davomida o'tkazilayotgan master-klass o'quvish mashg'ulotlari haqida batafsil to'xtalib o'tdi. Shundan so'ng senseylar va sportchi yoshlar Karate Do ITKF bo'yicha olgan saboqlarini keng ommaga namoyish etishdi. Ushbu o'tkazilgan tadbir milliy kuy-qo'shiqlar bilan yakunlandi.